Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hadichaning chog'i olib ketibdi. Hadicha, qizim, ke. Ehtiyot bo'l. Voy, qizim. Va assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ne kelding? Joyiga olib ketibdi, Hadicha. Nima olib kelding? Senga tashlab keldim-ku. Hafizlar chog'ini o'ynamayman-ku. Mani sog'insang o'ynaysan. Yo'q, urushmanglar, bo'ldi, o'ynaysiz. Kelinglar. Kelinglar. Kiringlar. Kiraylik. O'g'lim, masjidda yo'q, kirmaymiz. Mana. Hadichaki. Mana o'yinchog'ini ber, mana o'yinchog'i. Xo'p, ko'rdingmi, bo'ldimi endi, uxlaysanmi? Uxlasang bo'ladimi uyga borib? To'xtab turing, gaplashing. Uni sog'indim. Nima sog'inasan meni? Ertaga bog'chada ko'rishamiz-ku. Ket qolding-ku. Nima qilib ketgan bo'lsam? Ko'rishdingmi? Xayrlashib. Hadi, O, bepas o'tiraylik. Shokolad topayman. Hadichaga dedingiz-ku. Menga shokolad yodgor kerak emas. Ketavering. Ketmayman, seni sevaman. E, bor, uyatsiz. Astag'firullah. Siz ne unaqa? Shunaqa endi, qizim, nima deysan, Yodgor? Ha, qizi bor, nozi bor bo'ladi, o'g'lim. Bu boshlanishi. Bo'ldimi, ketdikmi? O Hadicha. Chiqasanmi yo'qmi? Adam pidosini oladi pastga. Yemayman pirojni. Sevirib ketaman. Ana. Qizim, yur pastga tushib choy ichamiz. Hadicha, chiqa qol. Ke, qizim. Mayli, Aziz akam bilan bo'lsa chiqaman. Ke, qizim. Bor, chiqa qol. Voy, meni asal qizim. Bu Yodgor ham o'tirsin biza bilan. Ke, qizim. Hadicha, Hadicha. Nega kelmading kecha? Kelolmadim men kecha. Yuvolmadi bog'cha. O, qayerdan bilasizlar bunaqa she'r o'qiyapsizlarmi? Bog'chada o'rgandik. Ha, yo'q, qizim xayrlashib olaylik, ketamiz. Xayrlash, qizim. Haychi bitobi. Astag'firullah. Uyatsiz ekan o'g'lish. Uzr endi, uzr.